sud eng oliy hakam deganda, sudning hukmi kuchlida bizni qarorni hukmdan. Qachon aytsa shularni deb hozir bularga hokim bosib o'rgan gapni eshitmaganman endi u. Eshitding. Hokim aytdi, men senga ham unga ham demayman dedi. Sudlashib yuraver hamman, ertalashib dedi. Yaqqa turibdi mana, soqram ko'radi mana. Mana ko'r. Yer meniki deb chiqib uradimi da'vo qilib. 3 yildan beri baxtirga komada yotganman. Men pichoqlangan-da odam. Kechirib qo'ysa, kechirib qo'ysa o'lgan yo'qmi? Endi bildim yer ketgan. 2018 yil yer ketyapti. Tushuntirish beraydi mana shu joyiga. Bosavering deyapti, yer sizniki bo'ldi deyapti, uravur, ishini qilavering deyapti. Hokim aytdi, Komil dedi, tabriklayman dedi, yer o'zingda qoldi dedi, ishini qilavur dedi. Muvofiqlashtirilsin degan so'z nima degan so'z deyapti? Shuni shu munosabat bilan bayoq tushunarsiz qaror o'sha yerda ijro bo'lgan. Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari, siz bilan Elparvar jurnalisti Mohirbek Qo'ziyev. Video avvalida bir narsani ta'kidlamoqchimiz, tahririyatimizga kelib tushayotgan muammolarga xayriyatki tegishli mutasaddilar tomonidan munosabat bildirilmoqda va deyarli yechimini topmoqda deb umid qilamiz. Bunda esa siz aziz kuzatuvchilarimizning hissangiz juda katta. Biz yuklayotgan videolarga like bosib, uni barcha tanishlaringizga yuborsangiz, video tezroq tegishli mutasaddilarga yetib boradi va o'z yechimini topadi degan umiddamiz. Navbatdagi murojaat tahririyatimizga Sirdaryo viloyati Sirdaryo tumanidan kelib tushgan. Tadbirkorning aytishi bo'yicha o'zi foydalanib kelgan yerni 2019-yilda tenderga qo'yishgan va boshqa bir shaxsga sotib yuborishgan. Tadbirkor tender noqonuniy ravishda o'tkazilganini ta'kidlamoqda. Nohaqlikka chiday olmayapman, yerimni qaytarib olishni xohlayman deydi murojaatchi. Jurnalistimiz Humoyin Mirzo voqea joyiga yetib bordi va jurnalistik surishtiruv o'tkazgan holda reportaj tayyorladi. Keling video lavhani to'liq tomosha qilsak-da fikr va mulohazalarni tinglasak. Assalomu alaykum. Men Sirdaryo viloyati Sirdaryo tumanida joylashgan Sholiko Siyo hududida joylashgan Sholiko fermer xo'jaligi rahbari Komiljon Mirzayev bo'laman. Men faoliyat yuritadigan fermer xo'jaligi Sirdaryo tumani Sholiko hamda Sindaraba Siyo hududida joylashgan. Sindaraba Siyo hududida joylashgan yer maydonlarimiz 2019 yil 23 may 29-27 sonli hokimning qaroriga asosan menga tegishli bo'lib o'tgan. Urg'u berib o'taman, tender tanlov asosida. Demoqchi bo'lganim, shu men egalik qilib turgan faoliyat yuritayotgan fermer xo'jaligimga hozirgi kunda sobiq shu yerni egasi 2018 yilgacha egalik qilgan Qo'chqor Baxtiyor ismli shaxs hech qanday hujjatlarsiz, hech qanday asossiz kelib yer meniki deb da'vo qilmoqda hozirgi kunda. 20-chislo kuni, 20-aprel sanasida shu yil Sindarobod CEO hududidagi uchastka noziri menga telefon qilib, Sindarobod QFI idorasiga kelishni talab qildi. Men nimaga deb so'raganimda yer masalasida Qo'chqor Baxtiyor sizning ustingizdan ariza tushgan deb aytayapti Qo'chqor Baxtiyor tomonidan. Men borib so'rab surishtirganimda hech qanday ariza yo'q bo'lib chiqdi. Vaholanki arizani Qo'chqor Baxtiyor 2 kundan keyin beryapti. Mirzayev Komil meni yerimga noqonuniy ravishda kirib faoliyat yurityapti deb arz qilgan ekanmish. O'rtoqlar, bu reklama emas, sizlarga mendan tavsiya bo'lyapti. O'zimni jigarimni ilovasi bu Tezpay. Tezpayda eng zo'r hozir kunda kurs narxlari bo'lyapti va komissiya yo'q. Siz Rossiyadan turib bemalol uyingizga Tezpay orqali kartaga, Humoga, Uzcardga xohlagan istalgan bankingizning kartasiga pul jo'natsangiz bo'ladi. O'zbekistondan Rossiyaga jo'natsangiz bo'ladi. Undan tashqari gaz, svet, suv va hamma kommunal to'lovlarni ham bemalol Tezpay orqali istalgan davlatingizda turib amalga oshirsangiz bo'ladi. Kurslar o'ynamaydi. Bilamiz, muammolar bo'lyapti hozir, kurs o'ynayapti va hokazo, lekin Tezpayda eng zo'r narxlar bo'lib turibdi hozir kunda kursga. Bemalol skachat qilinglar, sirka opsiyonida o'rtoqlar Tezpay sizlarga tavsiya qilaman. Sog' bo'lasiz. Men o'z yuristim bilan birga borib aniqlik kiritganimizda shu ariza mavjudligini bildik. Ariza mavjudligini bilganimizgacha uchastka nazari menga tushuntirish xati yozishni talab qildi. Men so'radim, hech narsadan hech narsa yo'q, tushuntirish xati yozmayman dedim. Keyin uchastka nazari militsiya ichki ishlar bo'limiga telefon qilib, navbatchilik qismidan kimdandir gaplashdi degan
o'sha arizani telefoniga tashlab berishni iltimos qildi. Shu telefoniga tashlab bergandan keyin telefonda biz arizani ko'rdik. Shundan keyin mana ariza dedi. Arizani ko'rdingiz, boyaga tushuntirish xatini yozavering dedi. Shu ish bo'lgandan keyin menga 2 kun oldin chaqirgan paytda uchastka nazari ogohlantirib aytgan edi. Siz deyapti, yerdagi texnika ishlayotgan texnikangizni chiqarib yuboring deyapti. Men aytdim, nima uchun men texnikani chiqarishim kerak? Men dedim, hokimning qaroriga asosan yerning egalik huquqi menda bo'lgani uchun men faoliyat yurityapman. Texnikani ishlashga to'sqinlik qila olmaysiz. Boyagi ariza kelib tushgandan keyin aytilyapti, texnikani olib chiqib tashlang yoki bo'lmasam sizga ma'muriy ish qo'zg'ataman deyapti. Shundan keyin men vaqtincha texnikani to'xtatib turdim. Meni texnikamni chiqarishni talab qilib aytyaptiki, bu masala sporniy vopros, boyagi tortishuv mojaroli tema hal bo'lmaguncha siz ham u ham dalaga kirmaydi deyapti. Meni texnikam chiqqandan keyin Qo'chqor Baxtiyor militsiyani yordami bilan texnika traktor olib borib tagin o'z boshimchalik bilan yerga kirib tagin haydash tayyor uje haydalgan yerga kirib greyder ishlatib tekislash ishlarini amalga oshiryapti. Bu masala bo'yicha qatlaga murojaat qildingiz? Bu masala bo'yicha men hozir viloyat IIB militsiya boshqarmasiga murojaat qildim, inspeksiyasiga, xavfsizlik xizmatiga murojaat qildim. Yi prokuraturaga murojaat qildim. Qanaqa javob bo'ldi? Hozircha javob bo'lgani yo'q. 102 qo'ng'iroq qildim. Hozircha hech qanday javob yo'q. Demoqchi bo'lganim, noqonuniy ravishda militsiya xodimlari bilan kelib, kuch ishlatib, biron faoliyat yurgizayotgan joyiga kirishga haqlimi bular? Qolaversa, davlat rahbari talab qilyapti. O'shanday past rentabellik bilan ishlagan yerdan samarasiz foydalangan fermerlardan voz kechinglar deyapti. Eng menga achinarli alamli joyi shuki, men o'sha yerni tender asosida qonuniy olganman. Bu odam meni bilganim o'sha yerni 7-8 yil davomida hech narsa ekmagan, hech narsa foydalanmagan. Samarasiz hujjatlaringiz bor? Hamma hujjatlarim bor. Bularniki olib nima bo'ldi? Biz aytamiz. Bularniki uchun mana hujjatlar yig'ishdi. Akasi bilan bog'liq deyman. Hujjatlarni taxlaylik, bu yana boshqadan savol javob qilaman. Bular bo'yicha hujjat yig'ilishi kerakda. O'sha kecha bergan xatimizda hammasi ko'rsatilgan lekin. Unariga bu yerga qayta Sog'ojmor fermer xo'jaligi 2018 yil yeri zaxiraga qaytgan. Yeri zaxiraga qaytgan 2018 yil. Keyin boshqa Gulistan Agro Group Cluster MG'ga berilgan. Bularga emas. Keyin o Gulistan Agro Group MG Cluster ixtiyoriy arizani zaxiraga qaytargan. Qaytargandan keyin tuman hokimi tender asosida olgan lekin bu to'g'ri olgan. Faqat nariga fermer xuddi o'sha holat bo'yicha 2019 yil viloyat prokuraturasiga murojaat qilgan. 20-yil. 20-yilman. To'liq hujjat yo'q. Men yerimni hokimiyat arizamsiz, chunki yer kodeksida oradan 2 yil o'tyapti. Yer kodeksi 36-moddasida faqatgina yer o'z arizasi bilan yoki sud hukmi bilan zaxiraga olinadi. Asos ariza yoki hukm sud hukmi zaxiraga qaytariladida tanlovga qo'yiladi. Nari sohibining fermer xo'jaligi mendan hech qanday arizasiz, mendan ogohlantirishsiz, meni hech qanday sababsiz yerimni olib qo'ydi, viloyat prokuraturasiga murojaat qilgan. Viloyat prokuraturasi bitta savolda, gapingiz bo'ldi, bitta savolda 2019 yil 30 yanvar kuni meni yerimni olyapti. To'g'rimi? Meni yerimni olyapti-da. 2019 yil 30 yanvarda unga qanday qaror chiqadi? Qanday chiqadi o'sha? Bir kun ichida, hozir mana yerda aytildi boyana. Xalq deputatlar kengashi ko'rmagan u bu deyapti. Unikini 2 soat ichida qanday ko'ryapti? Endi savolga javob beraydi. Savolga javob. Vazir mahkamasi qarorida o'zi tayinlar tanlov asosida 1 oy turish deb yozilgan. Yer fermer xo'jaligi tashrif to'g'risida 1 oy muddat turish kerak yer tanlovda. Qaysi qaror? Fermer xo'jalik tashrif 2004 yilgi qarorida, prezident qarorida. Tanlovda turish kerak 1 oy degan 20 oydan. Lekin Vazirlar Mahkamasining 19-yil qarorida o'sha muddat qisqartirgan. 1 kundan 1 hafta muddatda. Chunki yerni bug'doy bor, parvarishlash kerak, paxta yer tayyorlash kerak, ishlarni olib borish uchun har bir yer 1 oydan agar tanlovda tursa, agrotexnik tadbir kech qoladi degan maqsadda Vazirlar Mahkamasining o'sha qarorida hozir bandida men uni ko'rsataman. Ijara shartnoma bor. 49 yilga berilibdi.
Nimaga boshqa odamga qaytarib berilyapti hozir? Asos mana da, o'sha ijara shartnoma asos mana tuzilganda. Asosni bekor qilyapti sud. Sud eng oliy hakam deganda, sudning hukmi kuchlida bizning qarorning hukmidan. Biz mana shu qaror bilan ularga yerni beryapmiz, ijara shartnoma tuzilib. Lekin sud bu qarorni haqiqiy emas deb topyapti. Haqiqiy emas topgandan keyin asosga asoslanib tuzilgan har qanday hujjat avtomatik bekor bo'ladi o'zi. Asos ketgandan keyin asosga suyanib turgan hamma narsa o'zini qulaydi avtomatik. Asosni mana shu ikkinchi nimaga hokim hozir bularga ham bosaverdi deyapti ekan. U tomonga ham bosaver, sanga yer. Bularga hokim bosaver degan gapni eshitmaganman endi u. Eshitding. Chunki bular hokimga murojaat qildi, men oldimda. Murojaat qildi. Siz oldingizda bo'lgan ekan shu. Ha, men oldim murojaat qildi. Hokim aytdi, men senga ham unga ham demayman dedi. Sudlashib yuraver hamman, ertalashib dedi. Qachon qayta borasan deb hokim jahlim ketib verdi. Bekarni aytgan axborot uchun. Hokimning eshigini oldida men bordim. Axborotning uchun unday degani yo'q. Sudlashib yuraveringlar dedi. Unday degani yo'q. Unday degani yo'q. Men aytdim, hokim bo'la dedim. Mana kadastr hujjati dedim. Respublikada mana nimadan o'tyapti? Ro'yxatdan o'tyapti. Bazada turibdi. Mana 4 ta dala, 4 ta kontr mana bu yerda mana yaqqol turibdi mana. So'qiram ko'radi mana. Mana ko'r mana. Tak, mana bu oxirgi bo'lgan sudning qarori. Baxtiyor Qo'chqorov sudga beryapti, hokimning qaroridan noroziman deb beryapti-dagin. Bu o'zingiz ishtirok etganing yo'q. Men ishtirok etganman. Ishtirok etganing yo'q. Bu sud majlisida ishtirok etgan. Boshida bor edim, ikkinchisi kelmadim. Keyin siz birinchisi kelmadingiz, ikkinchisi advokat bilan. Baxtiyor Qo'chqorov bilan bo'lgan sud majlisida qatnashganing yo'q. Birinchisida sizni chaqirishim menga sud zimmamga qo'yib berdi. Meni mana bu o'g'lim mazasi bo'lmagan toshib. Ha, bo'ldi, tushunarli, tushunarli. Keyin hal bo'ladigan jarayonda yo'q eding. Xullas kalam ana shu yerda 3 yildan keyin menga nima deydi? Sud jarayonida qozi menga so'z berdi. Men aytdim, qozi bova, mana dedim 3 yil o'tib yer tashlandiq holatda yotgan yer shu odam sababli tashlandiq holatga keltirgan shu yerni. Endi deyapman 3 yildan keyin bu odam yer meniki deb chiqaveradimi da'vo qilib? Qanday bu? Qanday tushunish mumkin buni? Bu 3 yil mobaynida bu odam O'zbekistonda yashaganmidi? Mana savol tug'iladi-da. O'zbekiston fuqarosi O'zbekistonda yashaydimi? Amerika ketmaganmi? Yo bo'lmasa 3 yildan beri Baxtiyorga komada yotganmidi? Endi o'milan ana bu jinoiy ish sodir bo'lgan, pichoqlangan-da odam. Kechirib qo'ysa, o'lgan yo'qmi? Yo'q, o'lgan yo'q. O'lgan yo'qmi? Hushida, es hushidami? Ha? Komada yotgan yo'q, to'g'rimi? Yo'q. Endi bildim yer ketgan. 2018 yil yer ketyapti. Aynen men shu turda gapni bo'lmay tur Murod. Ya siz tushuntirish kerakda mana shu joyga. Men u odam viloyat prokuraturasiga 10 marta murojaat qilgan shu holat bo'yicha. Bekarga. Men yerimni olib qo'ydi xotinimni zo'rlik bilan. Xuddi bularda edi, u ham nima emas. Viloyat prokuraturasiga qayta-qayta murojaat qilgan. Bekar gap. Viloyat prokuraturasidan uni fermerlikni tiklash bo'yicha protest kelgan. Hozir men agar yana ko'rmasa olib kelib beraman i bu yoqqa berilganligidan uchun unga uni qaror tiklagandan keyin yer ikkita odam bo'lib qolgan birdaniga. Bekar gap. Bu yoqni qaror bekor qilishga ham protest kelgan. O'sha qaytarish bu axborot o'sha ikkalasi ham tuman hokimi qaror qabul qilingan. Bizga o'sha asos kecha o'n bo'l qilingan qaysi qarorni aytyapsan sen? 520 sonli qaror. 520 sonli qarorda o'sha protest qanoatlantirilsin yoki bo'lmasam palon kontrlar sohib jamol fermer xo'jaligiga ajratib berilsin degan joyini menga ko'rsatib berqan. Yo'q, unda joy yo'q. Ko'rsatib berqan? Unda joy yo'q. Sizlar bor-ku, sizlar. Bitta gapni gapiraymi? Ruschaga shu narsa. Bitta qoziga xat keldi-da. Kaznit nelja pomilovat deb. Ana shu yerda virgul odamni taqdirini hal qiladi. Bitta virgulni oldiroqqa qo'ysa, kaznit degan so'z kelib chiqadi-da, odamni o'ldirilsin degan ma'no kelib chiqadi. Bitta virgulni orqaroqqa qo'ysa, nelja pomilovat degan bu aniqroq chalkashib ketdim. Kaznit nelja pomilovat. Agar virgulni almashtirib qo'ysa, odamni nima deydi? Af etilsin. Qatl etilmasin degan ma'no kelib chiqadi. Yoki bo'lmasa virgulni almashtirib qo'ysa qatl etilmasin, af etilsin degan ma'no kelib chiqadi. Bu yerda bular borki, o'sha 520-chi qarorda mavhum qilib yozib qo'ygan. Qonunga muvofiqlashtirilsin degan so'zni keyin aytyapman. Bu muvofiqlashtirilsin degan so'z nima degan so'z deyapman. Bular aka deyapti. Bosavering deyapti, yersizniki bo'ldi deyapti, uraver, ishini qilavering deyapti. Kim gapirdi shu gapni? Ha? Kim gapirdi? Hokimiyat vakillari. Ana aytishyapti. Yo, boy hokimda o'tirdiz. Ha? Boy hokimda o'tirdiz. Hokim aytdi. Hokim qaror chiqqanda shoshmay o'tir. Bekarni aytsan. U 520 ni Botiraga chiqardi. Ha, bo'ldi, uzrim. Botiraga chiqardi. B Mirzoqulovni yozib qo'yibdi, qo'li turibdi. Mana ko'rsatishim mumkin mana. Mana o'sha 520-chi qaror. Hokim qachon o'zgargan? Qayerda qoldi? 20 yil noyabrda. Tak. Xullas, o'sha 520-chi qarorda yozyapti. Qonunga muvofiqlashtirilsin deyapti. Qonunga muvofiqlashtirish degan so'zni ma'nosi nima ekan? Kel, o'sha yerda men
ana sizlar bor-ku, buni atayna shuni. Xatolik bo'lganmi? Xatolik bo'lgan. Qaror nargina foydasiga chiqarilgan. Nima foydasi? Bekarni aytibsan. Endi sud shunday oxirgi marta. Bekarni aytibsan. Menga hokim aytdi, Komil dedi. Tabriklayman dedi. Yer o'zingda qoldi dedi. Ishingni qilaver dedi. Men mana pirxonada turibman, yolg'on ro'zog'imni yolg'on gapirmayman. Qarang, sal o'zingiz bosing. Men sizni hech kim tanimaydi. Men tanaysizlar. Hech kimga dushmanligi yo'q. Yo'q. Qaror muvofiqlashtirish deb chiqqan deganda, u yana qayta sudga berdi. 5 yil sonra qaror sudga berdi. Haqiqiy hisob so'rdi. Sudda men xabarim yo'q. Men gapiray, mana eshitdan keyin tumanlar ma'mun sudda sud bo'ldi. Sudda mana dedi, meni yerimni noto'g'ri olgan, protez bergan, i bunga berishmasa protez bergan, lekin tuman hokimi mana shunday qaror qabul qilganida, u ham da'vo bilan chiqdi. Xuddi bu ham tadbirkor-da ham. Keyin o'sha joyida meni sudda turg'izdim, guvohlik berdim. Nima uchun protezga bunday qaror chiqargansizlar dedi. Nargis Sohibjonov fermer xo'jaligi yeri 32 gektar dedi. Bu yerda 43 gektar yer berilgan dedim. Agar biz protezni qanoatlantirib, bu yerni qarorini bekor qilib bersak, to'liq bekor qilsak dedim. Bu yerda boya nargis fermer to'liq bo'lmagan 11 gektar ham zahri qaytib ketardi. Shu sababli biz muvofiqlashtirish qilganmiz dedim. Keyin sudda shunday tushuntirish berdi. Muvofiqlashtirish degan so'z dedi. Protez keladi hokimiyatga. Tuman hokim, prokuror, protez viloyatdan tumandan kelgandan keyin o'sha protezga qabul qilingan har qanday qaror protezni ijroga qabul qilish deb amalga oshiriladi, protezni ijrosi ta'minlanadi dedi. Agar qaror chiqarmay protez rad qilsa, rad bo'ladi dedi. Protezni yo rad qilish kerak, yo qaror chiqarish kerak, boshqa yo'li yo'q. Muvofiqlashtirish, yo qisman bekor qilish degan so'z ishlatilmaydi protezda dedi. Muvofiqlashtirish degani protez qanoatlantirish degan ma'noni keladi. Bu yaqin sudga chaqirish so'radi mendan. Shuni tushuntiraman men dedi fermeringa dedi. Nare fermeringa dedi. Nima uchun men xabarim yo'q bundan? Keyin men endi qarang gapni boshlaydi. Ikkalamiz juma namozini ko'rishib qoldik. Xudoga namoz o'qiymiz. Shunda tushuntirdim. Aka, sud sizni chaqiryapti. Muvofiqlashtirish degan shunda shunday ma'noga olib keladi ekan. Yer 21 yil o'nga qaytib bo'lgan ekan. Sizni sudga chaqiryapti yoki menga tushuntirish vazifasini yukladi yoki bu yerga sud zaliga olib kelishimni yukladi. Men bu yerga aytdim, muvofiqlashtirish degan so'z o'nga yer qaytgan bo'ladi ekan. O yer o'nga ijrosi tiklangan ekan deb bu yerga tushunishmagan ekan. Men sudga bordim. Sudga borib, sudga guvohlik berdim. Sudga borib, tumanlar ma'muriy sudiga men Sholgar fermer xo'jaligiga protezga chiqqan qaror mazmunan tushuntirdim degandan keyin da'vo to'xtadi. Dava to'xtab, narigi fermerga mana shu 5 yil sonli qaror bilan yer sizga qaytgan deb Bo'riyev Akbar aka degan ma'muriy sudning sudyasi shunday xulosa bergan. Shuni shu munosabat bilan bayoq tushunarsiz qaror o'sha yerda ijro bo'lgan.